Unit 9, Coming and Going, Geliş ve Barış. Topic Vocabulary, Abroad, Çetil, Accommodation, Turar Joy, Book, Kitap, Fiil bolib kelgende, Buyurtma kılmaq, Brick, Sindirmaq, Ot bolib kelgende, Tanaffuz, Cancel, Bekar kılmaq, Catch, Tutmaq, Coach, Turistik Avtobus, Convenient, Kulay, Crash, Avariya, Crowded, tıkılınç. Cruise, katta kema. Delay, kechiktirmoq. Destination, manzil. Ferry, solsimon katta kema. Flight, uçuş. Foreign, chetellik. Harbor, bandargoh. Journey, sayohat. Luggage, bagaj yoki yuk. Nearby, yaqinida. Pack, joylamoq. Passport, pasport. Platform, platforma. Public transport, jamoat transporti. Reach, yetib olmoq. Resort, kurort. Souvenir, souvenir. Traffic, tiqilinch, mashinalarga nisbatan. Trip, sayohat. Vehicle, transport. Phrasal verbs. Get into, mashinaga minmoq. Get off, avtobus yoki poyezddan tushmoq. Get on to, avtobus yoki poyezdga chiqmoq. Get out of, mashinadan tushmoq yoki binodan, xonadan chiqmoq. Go away, biror joyni tashlab ketmoq yoki biror odamni tashlab ketmoq. Go back to, ortga qaytmoq. Set off, sayohatni boshlamoq. Take off, yerdan ko'tarilmoq, samolyotga nisbatan. Prepositional phrases: by air, by sea, by bus, by car. Havo orqali, dengiz orqali, avtobus orqali, mashina orqali. On board, qayiqda. On foot, piyoda. On holiday, ta'tilda. On schedule, jadvalda. On the coast, qirg'oqda. Word formation: attract, maftun qilmoq. Attractive, maftun kor. Attraction, o'ziga jalb qilishlik. Back, orqa. Backwards, orqaga. Choose, tanlamoq. Choice, tanlov. Comfort, qulaylik. Comfortable, qulay. Uncomfortable, noqulay. Depart, jo'nab ketmoq. Departure, jo'nash. Direct, yo'l ko'rsatmoq. Direction, yo'nalish. Drive, haydamoq. Drove, trifle'ning o'tgan zamon shakli. Drawn, trifle'ning past participle shakli. Driver, haydovchi. Fly, uchmoq. Flew, flyfle'ning o'tgan zamon shakli. Flown, flyfle'ning past participle shakli. Flight, uchish. Travel, sayohat. Traveler, sayohatchi. Visit, tashrif buyurmoq. Visitor, tashrif buyuruvchi. Word patterns, adjectives, sifatlar. Close to, ga yaqin. Famous for, bilan mashhur. Far from, dan uzoq. Late for, uchun kechikmoq. Suitable for, uchun mos. Verbs, fe'llar. Arrive at, ga yetib kelmoq. Asosan aeroportga, ya'ni kichik joylarga nisbatan yetib kelmoq. Arrive in, ga yetib kelmoq. Asosan shahar yoki davlatlarga, ya'ni katta joylarga nisbatan yetib kelmoq. Ask somebody about, kimdir haqida so'ramoq. Ask for, so'ramoq. Look at, ga qaramoq. Prepare for, uchun tayyorlanmoq. Provide somebody with, kimnidir bilan ta'minlamoq. Wait for, uchun kutmoq. Now guys, we have learned all of these vocabularies and now let's turn to home tasks. Demak, ushbu lug'atlarning hammasini o'rganib bo'ldik. Endi uyga vazifalarni bir-bir tushunib olamiz. The first one, it is exercise A. Complete using a word format from the letters given. Demak, ushbu mashqimizda har bitta so'z berilgan va so'zdagi harflar noto'g'ri berilgan. Ushbu so'zdagi harflarni to'g'irlab,
so'z hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Birinchi gapimiz: The airline say my luggage is too heavy and I have to pay extra. Demak, luggage, ya'ni yuk so'zini qo'ydik. Aeroport xodimlarining aytishicha, mening yukim juda ham og'ir ekan va men bunga qo'shimcha pul to'lashim kerak. Demak, luggage so'zi hosil bo'ldi. Qolgan mashqlarimizda ham, ya'ni qolgan gaplarimizda ham so'zlarni xuddi shunday to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Va bu juda ham qiziqarli mashq hisoblanadi. Keyingisi B mashqimiz. Circle the correct word or phrase. Ya'ni ikkita so'z berilgan va rasmdan ko'rgan holda, ya'ni rasmda tasvirlangan holda ushbu so'zlarning birini tanlashimiz kerak bo'ladi. Birinchi rasmimizda mashinalar, ya'ni mashinalar tirbandligi berilgan. Ferry parom, ya'ni kema degani, traffic esa bu traffic, ya'ni tirbandlik. Demak, traffic so'zimiz to'g'ri bo'ladi bu ushbu rasmda. Qolganlarni ham xuddi shunday bajaramiz. The next exercise is C. Exercise complete using the correct form of the verbs in the box. Demak, ushbu so'zlardan birini tanlab, gapimizga moslashtirib qo'yishimiz kerak. Birinchisi: They have cancelled all today's trains. How are we going to get home? Ular bugungi barcha poyezdlarni qoldirishdi va endi biz uyimizga qanday qilib boramiz? Ya'ni cancel so'zidan qoldirildi, keyinga qoldirildi degan so'zdan foydalandik. Keyingi mashqimiz match to make sentences, ya'ni har bitta gaplarni quyidagi gaplar bilan moslashtirishimiz kerak bo'ladi. Birinchisi: As the plane took, ya'ni C gapimiz to'g'ri ekan. As the plane took off, I held my mom's hand tightly. Samolyot ko'tarilishi bilan men oyimning qo'lini qattiq ushlab oldim. Ya'ni took off, ko'tarilmoq so'zi hosil bo'ldi. E mashqimiz: Complete using correct form of the phrasal verbs from the exercise D. Before Darren set off so'zimiz to'g'ri keladi. Before Darren set off his journey, he packed some boots and plenty of warm clothes. Darren sayohatga chiqishdan oldin biroz oyoq kiyim va bir nechta iliq kiyimlar oldi. Ya'ni set off, sayohatni boshlamoq so'zi to'g'ri keladi. Keyingi mashqimiz: Complete using the words in the box. Add any other words you need. Ya'ni ushbu so'zlarni qo'yishimiz kerak va yana ham biror bir so'zimiz kerak bo'lsa, ya'ni bunda prepositionlardan foydalanishimiz mumkin. When you go on holiday, it always takes a few days to completely relax. Ya'ni siz sayohatga chiqqaningizda, ya'ni ta'tilga chiqqaningizda, to'liq rohatlanishingiz va dam olishingiz uchun bir necha kun kerak bo'ladi. Ya'ni go on holiday. Holiday so'zidan foydalandik va on prepositionidan ham foydalandik. Word formation keyingisi. G mashqimiz: Use the word given in capitals at the end of each line to form a word that fits in the gap in the same line. Up until the 1960s, not many British people had flown abroad for their holidays. 1960 yilga qadar britaniyalik odamlar ta'tillari uchun chetga chiqishmagan, ya'ni uchishmagan. Had flown, ya'ni fly fe'lining past participle shaklidan foydalandik. Keyingi mashqimiz H mashqimiz. Write one word in each gap. Har bitta, demak, quyidagi belgilangan joyda so'z qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni word patternlardan foydalanib. Birinchisi, Sydney is famous for its harbour. Ya'ni famous for uchun mashhur degan so'zimizdan foydalandik. Sydney o'zining portlari bilan mashhur. Demak, qolgan gaplarimizni ham xuddi shunday bajaramiz. Our today's lesson is over. See you. Goodbye.